Salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, like bosib, Karavan TV yangiliklariga obuna bo'lishni unutmang. Dasturimiz davomida. Toshkentda xotinining yuzini lezbiya bilan kesgan erkak 5 yilga ozodlikdan mahrum etildi. Yana talon-tarojlik. Turkiyada 40 dan ortiq o'zbekistonlik charter reysdan qolib ketdi. Lekin ularga elchixona 500 dollarlik bilet oldirgan. Aybdor kim? Koronavirus pandemiyasi yana qancha davom etishi ma'lum qilindi. 2019 yilda AQSh prezidenti Donald Trump qancha pul ishlab topganini aytdi. 15 avgustdan Rossiya qaysi mamlakatlar bilan aviareyslarni tiklash aniq bo'ldi. Ishsizlarga to'lanishi kerak bo'lgan puldan qanchasi talon-taroj qilingani fosh etildi. Bloger Shavkat Mirziyoyevga xalq bilan onlayn muloqot vaqti keldi, batafsil videoda. Rossiya parvozlarni tiklash uchun xorijiy davlatlarga qanday talab qo'ymoqda? Batafsil ma'lumotlar. Toshkentda xotinining yuzini lezbiya bilan kesgan erkak 5 yilga ozodlikdan mahrum etildi. Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumanida yashovchi erkak oilaviy janjal vaqtida rafiqasining yuzi va chap qo'lini lezbiya bilan kesgani sababli 5 yilga ozodlikdan mahrum etildi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, bu oila avvaldan notinch bo'lgan, doimiy ravishda oilaviy janjallar va kelishmovchiliklar bo'lib turgan. Natijada mazkur holat yuzaga kelgan. Mirzo Ulug'bek tumanida yashovchi 1977 yilda tug'ilgan Quvonchbek janjal vaqtida rafiqasi 1980 yilda tug'ilgan Dildoraning yuzi va chap qo'lini lezbiya bilan kesgan. Sud tibbiy ekspertizasi xulosasiga ko'ra, yetkazilgan tan jarohati o'rtacha og'irlikda. Ayolning yuzidagi va qo'lidagi chandiqlar ko'zga yaqqol tashlanadi. Yuzda qo'pol deformatsiya va mimika buzilishi yuzaga kelgani sababli mazkur chandiqlar tuzalmaydigan chandiqlar deb xulosa berilgan. Jinoyatni sodir etgan erkak Jinoyat kodeksining 104-moddasi, 2-qismi va bandi o'ta shafqatsizlik bilan qasddan badanga og'ir shikast yetkazish bilan aybli deb topilib, unga nisbatan 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlandi. Jazoni umumiy tartibli koloniyada o'tash belgilandi. Yana talon-tarojlik. Turkiyada 40 dan ortiq o'zbekistonlik charter reysdan qolib ketdi. Turkiyaning Istanbul shahrida shu yilning 16 va 30 iyul kunlari Turkish Airlines aviakompaniyasi tomonidan tashkil etilgan charter reysda jami 42 o'zbekistonlik yo'lovchi parvozdan qolib ketgan. Ayrimlarining yuklari esa Toshkentda egalarini kutmoqda. Bugun kun.uz tahririyatiga bo'ladigan murojaatlar orasida antiqasiga duch keldik. Turkiyaning Istanbul shahridan yo'llangan bu murojaatda bir necha 10 o'zbekistonlik fuqaro charter reysga chipta xarid qilgani holda reysdan qolib ketgani ma'lum qilingan edi. Charter reysga navbati kelgani haqida qo'ng'iroq qilib xabar berilgan, falon joydan chipta olishi kerakligi aytilgan. Borib 500 dollar atrofida pulini to'lab chipta olgan. Aeroportda ro'yxatdan o'tgan, chegara postida Turkiyadan ketgani qayd qilinib, muhr bosilgan. Ayrimlarning chiptasidagi talon qismi ham yirtib olingani holda reysdan qolib ketishgan. Shunday bo'lishi mumkinmi degan taajjubda murojaatni imkon qadar o'rganishga qaror qildik. Dastavval murojaat mazmuni haqida. Bizga taqdim etilgan audio yozuvlar, suratlar va videolavhalarda ko'rinishicha 30-iyul kuni Istanbul Toshkent Istanbul yo'nalishi bo'yicha Turkish Airlines aviakompaniyasi tomonidan charter reys amalga oshirilgan. Tushuntirilishicha, jami 31 o'zbekistonlik yo'lovchi qo'lida chiptasi bilan samolyotdan qolib ketgan. Ma'lum bo'lishicha, reys qatnovlar jadvali bo'yicha soat 15:30 ga belgilangan va o'z vaqtida parvozni amalga oshirgan. Biroq ular orasida yuklari Toshkentda o'z egalarini kutayotgan yo'lovchilar ham bor. Ayrimlarning chiptasi va pasportlariga chegara nazorati muhri ham bosilgan. Ba'zilarining chiptasi yirtilib, qo'liga taloni tutqazilgan holda parvozdan qolib ketganini qanday tushunish mumkin? Kun.uz muxbiri bog'langan o'zbekistonliklar charter reysdan qolib ketganlar orasida yuklari O'zbekistonga ketganlari borligini ma'lum qilishdi. Ular qo'llarida pasport bilan qolishgan xolos. Vaholanki, ular orasida konsullik qo'ng'irog'idan keyin 516 dollarga chipta olib, o'z vaqtida aeroportga borganlar ham bor. Koronavirus pandemiyasi yana qancha davom etishi ma'lum qilindi. Kuni kecha Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining favqulodda qo'mitasi yig'ilishida pandemiya xalqaro ahamiyatga ega alohida vaziyat bo'lib qolyapti degan xulosaga kelishdi va koronavirus epidemiyasi yana uzoq davom etishini ma'lum qildi. Mutaxassislar Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti va uning hamkorlariga koronavirusga qarshi kurashdagi sa'y-harakatlari uchun minnatdorlik bildirishdi.
Tashkilotning favqulodda qo'mitasida ushbu muammoni hal etishda kuchlarni birlashtirish zarurligi ta'kidlandi. Hamda yoshlar kasallik tarqalishining oldini olishda barcha imkoniyatlarni ishga solishga chaqirildi. Ekspertlar pandemiya bilan bog'liq vaziyatga yana 3 oydan so'ng baho beradigan bo'lishdi. Ma'lumotlarga ko'ra, dunyo bo'yicha 17.3 million kishi koronavirusga chalingan, ulardan 675 nafari vafot etdi. O'tgan bir kecha kunduzda 289 ming kishida COVID-19 tashxisi qo'yildi. 6 ming nafari hayotdan ko'z yumgan. 2019-yilda AQSh prezidenti Donald Tramp qancha pul ishlab topganini aytdi. Amerika hukumati huzuridagi etika masalalari bo'yicha boshqarmasi AQSh prezidenti Donald Trampning 2019-yildagi daromadlari to'g'risidagi ma'lumotlarni e'lon qildi. Tramp Floridadagi Mar-a-Lago kurortidan 21.4 million dollar ishlagan. Washingtondagi mehmonxonasi Trampga 40.5 million dollar daromad keltirgan. U o'tgan yili Trump National Doral Miami kurortidan 77.2 million dollar ishlagan bo'lsa, golf klubi 17.7 million dollar daromad olgan. The Wall Street Journal gazetasining baholashiga ko'ra, Trampning biznes tuzilmalaridagi olgan umumiy daromadi kamida 446 million dollarni tashkil etgan. Donald Tramp bir necha bor o'z soliq deklaratsiyasini e'lon qilishdan bosh tortgandi. U bu qarorini audit olib borayotganligi bilan izohlagan. 15 avgustdan Rossiya qaysi mamlakatlar bilan aviareyslarni tiklash aniq bo'ldi. 15 avgustdan boshlab Rossiya Shvetsariya bilan parvozlarni qayta tiklaydi, deb xabar bermoqda koronavirusga qarshi kurashish bo'yicha tezkor shtab. Moskva, Jeneva, Moskva yo'nalishidagi parvozlar haftada bir marotaba amalga oshiriladi. Bugundan boshlab mamlakatda Anqara va Istanbulga parvoz qilish imkoniyati yaratildi. Turkiyaning Bodrum, Dalaman va Antalya kabi kurort zonalariga parvozlar 10 avgustdan boshlanadi. Ishsizlarga to'lanishi kerak bo'lgan puldan qanchasi talon-taroj qilingani fosh etildi. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Namangan tuman bo'limi tomonidan o'tkazilgan tergovga qadar tekshiruvda tumandagi aholi bandligiga ko'maklashish markazi mansabdor shaxslari tomonidan markazga ish so'rab murojaat qilmagan va ishsizlar ro'yxatiga kiritilmagan 204 nafar fuqarolarni jamoat ishlariga jalb etilganligi haqida soxta hujjatlar tuzish orqali jami 216.2 million so'm budjet mablag'lari talon-taroj qilinganligi aniqlangan. Bu haqda Bosh prokuratura matbuot xizmati xabar berdi. Mazkur holat yuzasidan markaz mansabdor shaxslariga nisbatan jinoyat kodeksining 167-moddasi 3-qismi A bandi va 209-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Bloger Shavkat Mirziyoyevga xalq bilan onlayn muloqot vaqti keldi. Batafsil videoda o'zbekistonlik blogerlardan biri Fatima Jo'rayeva davlat rahbari Shavkat Mirziyoyevni xalq bilan onlayn muloqot qilishga chaqirdi. Xususan Fatima Jo'rayeva Shavkat Mirziyoyevning ko'rsatmalar bajarilmayotganidan noligan va prezident istagan ko'rsatmalar amalga oshirilmayotganini tanqid qilgan. Shavkat Miromonovich, xalqingiz bilan onlayn muloqotingiz vaqti keldi. Iltimos, xalqingiz dardiga quloq tuting. Afsuski, ko'rsatmalaringiz joylarda, siz istagandek, siz reja qilgandek, siz yo'naltirgandek bajarilmayapti, deya yozadi Fatima Jo'rayeva. Eslatib o'tamiz, avvalroq Shavkat Mirziyoyev koronavirus pandemiyasi davrida ijtimoiy himoyaga va yordamga muhtoj aholi qatlamlarini moddiy qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida farmonni imzolagan edi. Farmonga ko'ra, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi va hududlarni kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha mutasaddi idoralar tomonidan shakllantirilgan moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalarning ro'yxatlariga temir daftarga kiritilgan va a'zolari 1.7 million nafardan ortiq bo'lgan 400 mingdan ko'proq oilalarga O'zbekiston Respublikasining respublika byudjetidan bir martalik moddiy yordam ko'rsatilishi keltirilgan. Ijtimoiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi, Moliya vazirligi va Markaziy banki bir martalik moddiy yordam pullarini moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalar ro'yxatlariga kiritilgan oilalarga 2020 yil 15 avgustga qadar yetkazilishini ta'minlash ta'kidlangan. Biroq ayni vaqtda ommaviy axborot vositalariga respublikalarning deyarli barcha hududlaridan ushbu ishlar to'g'ri amalga oshirilmayotganidan noligan bir nechta fuqarolar murojaat qilishda davom etmoqda.
Rossiya parvozlarni tiklash uchun xorijiy davlatlarga qanday talab qo'ymoqda? Rossiya kasallanish darajasi ko'p bo'lmagan xorijiy davlatlar bilan avia parvozlarni qayta tiklash imkonini o'rganmoqda. Lekin mart oyida kiritilgan cheklovlarni to'liq bekor qilishga hali erta. Rossiya Federatsiyasi Tashqi ishlar vazirligi axborot va matbuot departamenti direktori o'rinbosari Aleksey Zaytsev Rossiya xalqaro parvozlarni tiklash bo'yicha qanday ish olib borayotgani haqida gapirib berdi. Yaqin kelajakda 14 kun mobaynida kasallanish darajasi 100 ming aholiga 40 kishidan va o'rtacha kunlik o'sish sur'ati 1% dan ko'p bo'lmagan davlatlar bilan avia qatnovlarni tiklash imkoniyati ko'rib chiqilmoqda, dedi Zaytsev. Rossiya Federatsiyasi matbuot departamenti vakili so'zlariga ko'ra, Rossiya xalqaro parvozlarni tiklash bo'yicha mashaqqatli ishlarni amalga oshirmoqda. Ammo mart oyida joriy etilgan chet elliklar va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning Rossiya Federatsiyasi hududiga kirishiga vaqtincha cheklovlarning to'liq bekor qilinishi, shuningdek, Rossiya fuqarolarining havo chegarasidan boshqa nazorat punktlari orqali o'tishlari haqida gapirishga hali erta. Sputnik Belarus xabar berishicha, Zaytsev Rossiya Tashqi ishlar vazirligi turli mamlakatlarning xorijiy reyslarini qabul qilishga tayyorligini va bu borada kiritilgan maxsus talablarni tahlil qilayotganini ma'lum qildi. Masalan, koronavirusga test sertifikatini taqdim etilishi va chet elliklarning karantinga joylashtirish zarurati. Eslatib o'tamiz, 1 avgustdan rossiyaliklarga Buyuk Britaniya, Turkiya va Tanzaniyaga parvoz qilish ruxsati beriladi. Shu bilan birga 15 yildan boshlab uyga qaytganidan so'ng sayyohlar karantinga joylashtirilishi shart emas. COVID-19 testini topshirish kifoya bo'ladi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shular. Caravan TV yangiliklaridan uzoqlashmang.